Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şe'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kadırdan braderler, eko kapa singiller. Bugün fikhi meselelerden soru cevaplar kegen bularını ortaklaşamız ve canlı mülakatke alakadar dolzat mavzularge erkin mavzularda ham soru cevaplar bulsa inşallah ularge ham toxtalamız. Hop. Bizni Telegram bot kanalimizga savol kelgan. Savollar ko'p. Juda ko'p. Keyin bir ma'noda tashakkurlar ham ko'p. Aslida qilayotgan ishimizdan kimdandir bir tashakkur, ya'ni kutib qilayotgan joyimiz yo'q. Albatta bu degani inson tashakkur eshitsa xursand bo'lmaydi degani emas. Albatta tashakkurlarga alohida tashakkur aytamiz. Aslida biz o kadar layık iş kılalmayıp kendimizni özümüz yaxşı bilemiz. Haq subhanahu wa ta'ala özünün razıligige layık ameller kılışligimizde küç kuvvet bersin, kademlerimizge sabat bersin, kalplerimizde imanımızını sadık kılsın, dillerimizni her daim haqta cari kılsın, menfaatli, ümmet üçün menfaatli işlerde Haq subhanahu wa ta'ala sadıklar bilen bizlerini birge kılsın. Xo'p, savollardan biri aytayaptilar-ki, hozir nomlari qatta qoldi. Nomlarini topolmay qoldim. Xullas, tahorat bobida tahorat qilgandan keyin bo'yinga masx tortishlik masalasi bor. Biz Hanafilarda, Hanafi mazhabi ulamolarimiz bo'yinga masx tortishlikni sunnat amal deyishadi. Hanafilarning ichida sunnatning martabalari to'g'risida biroz ixtiloflar bor. Ba'zilar sunnat desa, ba'zilar mustahab deyishgan. Sunnat ta'kidlangan sunnatlardan emas, ya'ni sunnat ta'kidlanmagan sunnatlardan sanashgan. Sababi bo'yinga masx tortish masalasida kelgan dalillarning quvvati, kuchi uni o'sha muakkada sunnat quvvatiga chiqara olmasligi uchun o'ziga xos usul qoidalari bor. O'sha qoidalar asosida bo'yinga masx tortishlik mavzusini mustahab amal degan ulamolarimiz, sunnat deganlari ham bor. Shuni bid'at deyishyapti. Bo'yinga masx tortib bo'lmas ekan degan gapni, savolni bergan bir kishi profil hozir topolmay qoldim. Ya'ni ko'payib ketyapti savol. Har kuni mingdan oshiq savol kelyapti. Meni ma'zur ko'rasizlar. Ko'p savol bergan kishilarga, ya'ni javob bera olmay qoladigan o'rinlarimiz juda ko'p. Masalalarga bilmaganimiz uchun ham javob bermayapmiz, masalan. Bilmagan masalalarimizga javob bermayapmiz, chunki vaqt yo'q. Falon kitobni yoki falon savolni o'qib shunga javobimiz yo'q deb aytib qo'ya olmayapmiz. O'rganyapmiz, qo'limizdan kelgancha bilganlarimizga javob berishlikka imkon topgan zahoti harakat qilyapmiz. Bo'yinga masx tortish masalasida Malikiylar mazhabi bid'at deyishadi. Malikiylarning usuliga ko'ra bo'yinga masx tortishlik masalasi bid'at amallardan ekanligi sobit. Ulardan bir qovul ham yo'q. Ular bid'at deydi. Imom Ahmad rahimahullohning mazhablarida mustahab. Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohning mazhablarida bo'yinga masx tortishlik mustahab. Imom Shofiyidan bitta qovul bor ekan, u kishi ham mustahab deganlar. Qolgan anaqada sunnatda sobitligini aytganlar. Ya'ni İmam Şafii rahimahullohning mazhablarida qancha ko'p, ya'ni yuvilsa, ko'p tahoratda, ko'p joyga suv yetkazilsa,
g'urra ko'payadi degan hadisga suyanib, u kishi yengilroq olgan ekanlar. Hanafilarda sunnat, ba'zilar mustahab degan. Lekin bu mustahab sunnat degan gapni o'zi bilan hanafilar qotib qolishmagan. Orqasida dalillari bor. Bugun bir narsani ogohlantiryapmiz har doim. Islom ummatining 1400 yildan beri mustahkam ya'ni qanot bilan mustahkam oyoqda qadamni bosib sobit kelishligiga sabab bo'layotgan fiqhi jabhada 4 ta mazhabi bor. O'sha mazhab mahkam yopishgan unga uning doirasiga ittibo qilgan jamoalarni har doim g'alaba bilan olib kelishlikni kafolatini bergan. Mazhablar o'rtasida ya'ni ixtiloflarga yaxshi ilmiy nazar bilan tikilsangiz, u ixtiloflar faqat ummatga rahmat ekanligini ko'rasiz. Ummatga rahmat u, chunki kengayadi ibodatlar faqat bitta narsa talab qilinmaydi. Biroz kengroq islom ummatiga foyda bo'ladi. Aqidada ikkita mashhur mazhab bor, Ash'ari va Maturidiy mazhablari. Mana shu mazhabga usul aqida bo'yicha suyanib bu ummat bugunga qadar yetib kelyapti. Bundan keyin ham inshaalloh robbil alamin mana shu ahli sunna val jamoa ittifoq qilgan ulamolar jamoasiga ergashib davom etadi. Lekin bugun o'sha mazhab masalalari ichida biz hanafilar ko'p bo'lgan diyorlarda yashayotganimiz uchun hanafilarning oddiy ibodatlarini xato sanashlikka urinish bor. Mana bu urinish noto'g'ri. Biz har doim mana shu narsaga, mana shu tendensiyaga, mana shu fikrga qarshi mujodala beryapmiz. Har doim bizni shaxsiy bir odamlar bilan muammoyimiz yo'q. Har bitta la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan odamni iymoniy birodarimiz deyveramiz. Uning muammosi yo'q. Lekin Hanafilar xato qilyapti, Hanafilar undoq qilyapti, Hanafilar bundoq qilyapti deb Hanafi mazhabini xato, zaif, marjuh qilib ko'rsatishga urinish orqasida ummatni parchalashlik bor. Yoki siyosiy o'yinlarni aktyorlari bor. O'shalarni biz katta ustozlardan o'rganib, eshitib, tajribada, hayotda buning natijasini ko'rganligimiz uchun yosh avlodga bu omonatni yetkazyapmiz. Qabul qilgan birodarlarimizga alhamdulillahi robbil alamin Alloh bularni qalbini ochdi, omonatni qabul qildi deyapmiz. Qabul qilmaganlarni aytayapmizki, Alloh o'zi hidoyat beruvchi zot. Hidoyat ma'nosi zalolatdan emas. Ya'ni ahli bid'atlik ma'qul bo'lgan odamlar bizni gaplarimizni shaxsiylashtirishyapti. Mana shu mavzuga aloqador bo'lgan uchun aytib ketyapman. Xo'p, dalillarga kelsak, Hanafi mazhabining dalilida bo'yinga masx tortish bormi? Desa, bor. Bir necha rivoyatlar bor. Imom Ahmaddan bo'yinga masx tortish to'g'risida Imom Ahmad rahimahullohdan rivoyat bor. U kishi Amr ibn Zayddan rivoyat qilganlar. Amr ibn Zayd. U kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tahoratlarini ko'rsatib berishlik masalasida shu mavzu bo'lganda tahoratni qildilar va boshlariga masx tortdilar, hatto qafogacha masx tortdilar degan matn kelgan. Qafogacha degani o'sha bo'yingacha degan gap. Hanafilar buni olishadi va bundan istidlol, ya'ni dalolatun nas, matnning dalolati nimaga ishora qilyapti yoki nimani dalolat qilyapti deb olishgan bitta hadis bu. Lekin bu hadisni zaif deydi ba'zi ulamolar. Ha, zaif. O'shaning uchun zaif bo'lganligi uchun bo'yinga masx tortishlikni mustahab yoki sunnat deyiladi. Bo'yinga masx tortishlik shuning uchun. Xo'p. Ya'ni Imom Buxoriyda ham shunga o'xshagan rivoyat bor. Unda ham bir sahoba Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tahoratlarini zikr qilar ekan, men ko'rdim dedi payg'ambar alayhi salatu vasallam, hatto qafolarigacha masx tortdilar degan rivoyat. Bu Buxoriyda sahih hadis.
istidlal, dalil çıkarışlıkta ihtilaflar kıgan müstahitler. Bizim mezhep ulamaları şundan boyunca mezhep tartışlık varlığını ayçıken. Yani bitti hadis İmam Müslim'de rivayet kılınken hadis tahminen 5-6'ya yakın çünkü okşayan hadisler var. Uşa hadislerinin delaletine göre Hanefi mezhebide ve Hanbali mezhebide bugünkü mesk tartışlıkını müstehab değilken. İhtilaflı mesele furuatta. Delilden iştihat kılıç usulüge göre Malikiler bu usulünü amegen ular menhiyyun anhuge şeriat cari kımegen narsalarge biz yengitten şeriat kımeyimiz. Kegen deliller zayıf biz kabul kımeyimiz. Mani bu metiller bunge dalalat kımeydi. Bunu başka usulü var deyip özlerinin usullerden yürüşgen. Lekin Hanefilerinin ham usulleri suyansı boladigen, amal kılıp kiliyetken ümmet Hanefilerinin delilge suyengen gepge amal kılıp kiliyepti. Abu Hanifa'nın şahsi fikirleri gemez. Mesela bana şuna kabane. İhtilafı var, içimi var mesela. Ve bu cüde katta, yani şovşu kılıp, alem şumul mavzu kılıp kütaradigen mesela mes. Şimdi bunu kütarıştan, közlengen maksatlarga e'tibor qaratsangiz Hanafiylar xato qilyapti degan xulosa bilan bu mavzuni ko'tarayotganlar o'zi mustahab sanalgan amalni islom ummatining birligi vojib bo'lgan amalga tahdid sifatida ishlatishyapti. Birlikka tahdid. Bir kishi bid'at degan bo'lsa, o'sha mazhabni muttasiblari, o'sha mazhabga amal qiladiganlar ergasha vursin. Lekin Hanafi man deyotgan odamlarni sanlar xato qilyapsan, bid'at qilyapsan demasin. Demasin, dalillari bor. Mana shu muhim nuqta. Shu nuqtaga e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, mana shunga o'xshagan kayfiyatus sala, Nabi alayhi salatu vasallamning namoz o'qishlik kayfiyatlari sallu kama ra'aytumuni usolli, meni qanday namoz o'qiganimni ko'rgan bo'lsanglar ana o'shandoq o'qinglar degan hadislari, bularning barchasiga e'tibor qaratsangiz juda katta mavzu. Bu katta mavzu ichida har bir mazhabning o'zini ijtihodi suyanadigan mustahkam bog'ichi bor. O'sha bog'ichga, o'sha ustunga suyanib amal qilaverish kerak. Endi bu joyda yana bitta masala muammo sifatida ko'tarilyapti. Eng katta muammo kam min a'ibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-fahmi as-saqim bir bor. Mutanabbiyni bayti bu. Qancha to'g'ri sog'lom fikrlar bor. To'g'ri sog'lom gaplar bor. Lekin uni noto'g'ri deyotgan odamlar to'g'ri fikrni bu noto'g'ri deyotgan odamlarning fahmida buzuqlik bor. Matnda buzuqlik yo'q, fikrda buzuqlik yo'q, mavzuda buzuqlik yo'q. Buni bilmagan odamlarda buzuqlik bor. Ularning fikrlarida va afatuhu min al-fahmi as-saqimi kasal tushuncha bilan to'g'ri fikrni noto'g'ri deb turib olishadi. Va bu toifa jamoalar ming afsuski ko'p ekan. Juda ko'p emas, ko'p ya'ni bor. Mana shu sodda narsani tushunmasdan nimaga deb savol beraveradi. Siz dinga amal qilarkansiz, diningizga amal qilib o'rgansangizni o'zlashtirib boraversangiz, ilmingiz kengayib boradi. Nimaga bilan bitta joyda aylanib o'tirishlik insonga dunyoda ham, oxiratda ham manfaat bermaydi. Ayniqsa montaj qiladigan bugun o'sha troll profillar ochib olib musulmonlarning gaplarini uzuq yuluq qilib montaj qilib qatadiganlar o'sha fahm tushunchasi hali shakllanmagan jamoalarga ma'lum bir muddatga ta'sir qilyapti. Ma'lum bir muddat. Lekin vaqt o'tgandan keyin ularning jirkanch ishlaridan nafratlanib hozir mana yaqinda menga yana bitta xat keldi. Xat.
Suriyadan. Yig'lab yozyapti. Bitta emas, bir necha. Yig'lab yozyapti. Biz birinchi kelganimizda juda katta orzu, ishonch, bir qancha büyük maqsadlar bilan kelgan edik. Hozir meni qalbimda bir qancha shubhalar bor. Juda ham yomon vaziyatga tushib qolganman. Menga yo'l ko'rsating deb so'rayapti. O'sha montajlar, turli xil g'avg'olar, shunga o'xshagan ixtilof muammolarni orqa surishtirmasdan ketib qolgan. Borgandan keyin vaziyatni, ahvolni ko'rib, endi nima qilishni bilmayapti. Kim javob beradi bularga? O'zi oddiy masala, mustahab masalasidagi ixtilof hozir. Berilgan savol bo'yinga maqtarsa bo'ladi. Uni ham holatini ko'rsatay, mana Hanafilarda o'zi sunnat amal qo'lni bir kishi so'rayapti, qo'lni xul alohida yangi suv bilan xullaganingizdan keyin 3ta barmoq mana 2ta barmoq alohida ajratiladi. Bu 3ta barmoq bilan shu peshonadan bu yoqqa keyin 2ta kaftni shunda qaytib olib kelinadi. Bu bo'ldi. Bu joyda hamma suv tegdi. Bu 2ta narsa qoldi mana. 2ta barmoq qoldi. Birinchisi bilan 2ta quloqni ichini ho'llanadi. Keyin mana bu barmoq orqasini ho'llanadi. Qo'l kaft tomonida suv qolgani orqada suv qoldi. Orqadagi suvni bo'yinga qafo deymiz. O'sha bo'yinga tortib qo'yiladi. Mana shu mustahab amal bo'yinga tortib. Lekin ulamolar o'rtasida o'sha mashning bid'ati masalasida biroz ixtiloflar bor. Xalqumga ham mashq tortishlikni ba'zilar joriy qilgan ekan. Mana shu masalani bizni ulamolar ham aytadiki, bid'atu joiz emas, ya'ni xalqumga mashq tortishlikda ixtilof yo'q, u bid'atu. Lekin bo'yinga mashq tortish masalasida ixtilof bor. Mana shu masalani ko'tarib shuni orqasidan falon O'zbekistondagi ahli ilmlar, falon domlalar, xullas mana shunaqa masalalarda haqiqatni aytmayapti deb orqasidan sekin gaz berishyapti. Unga ishonmanglar. Ular o'zi gaz chiqarib o'tirgan odamlar xolos. Asli shar'iy nuqtai nazardan din, islom ummatining birdamligi, bu millatning, bu ummatning muammolarining yechimiga maydonga chiqib turib manaman degan odamlar emas ular. Nima xizmat menga deydi odamlar emas. Kim xizmat qiladi? Poylab turadigan odamlar. Hozir maydonga kim chiqsin, xizmat qilaman deb. Xatodan xoli emas. Chiqqan zahoti uni xatosini topib, qidirib, uni sen xato qilyapsan, sen xato qilyapsan deb o'tiradigan odamlar. O'sha troll profillarni islom, ya'ni g'ami, din, ummat tashvishi yo'q ularda. Ya'ni hozirgi zohiridan ko'rib turganda aytayapmiz. Trollni ochib olib, trollda shu faoliyatni qilishyapti. Hech kim hech narsa qilmasa, bular narsa. Bu to'g'ri emas. Demak, mana shu savolga qisqaroq javob berdim. Hanafiylarda o'ziga yarasha dalillari bor. O'sha E'loyi Sunan degan kitob bor. Imom Tahonaviy rahimahullohni kitoblari shu joyda 4ta yoki 5ta hadislarni keltirib, undan dalillar bo'yinga mashq tortishlik Hanafiylarda mavjud. Bizni xalq ming yillar mobaynida bo'yniga mashq tortishlikni mustahab sunnat amal deb qilib kelyapti. Bu ming yillar mobaynida amal qilib kelayotgan ummat bid'atga amal qilib kelmayapti. Noto'g'ri u gap. Noto'g'ri u gap. Shuni to'g'ri fahmlab olishimiz kerak. Faridbek Qurbonov degan birodarimiz bergan ekanlar. Tahorat qilishda bo'yinga mashq qilmasa ham bo'ladimi? Internetda qilmasa ham bo'ladi degan savolni bergan ekanlar. Bunga javob qisqaroq shu.
Keyin ajoyib topishmoqlarni ham berishadi. Topishmoq. Bir bola bir kishini sevib, keyin boribdi, keyin unda bo'ldi. Ma'nosi nima? Deydi. Bechara shu shunaqa vaqtini bekor o'tkazib o'tirganlar ham bor. Azizbek Mo'minov degan birodar. Assalomu alaykum domla, siz qizil kiyim kiysa bo'ladi degandingiz. Muhammad Muhiddin domla esa bo'lmaydi dedilar. Bu qanaqasi axir? Kimga ishonishni ham bilmay qoldik debdilar. Agar Sheyx Muhammad Muhiddin bo'lsalar, u kishi bizdan ancha pesh ustozlardan. U kishini gapini olavering. Men Hazrat Rahimahullohdan va o'zim ba'zi ko'rgan masalalardan kiyimning diniy unsa uni kiysa joizligi to'g'risidagi xulosaga kelganman, o'shani gapirganman. O'zimning shaxsiy fikrim, shaxsiy tushuncham emas meniki ham. Albatta bunga o'xshagan masalalarda qizil kiyimni taqiqlash to'g'risida bir qancha dalillar ham mavjud. Lekin o'sha dalillarni hazrat aytgandilarki, ba'zi ulamolarni fikr keltirib, ular o'sha davrdagi dinning majusiylarning dinining timsoli bo'lgan. O'sha dinning timsoli bo'lganligi uchun uni kiyish harom bo'lgan. Xuddi buni misoli masalan bizning xalqimizning ichiga Yevropaning yoki boshqa millatlarning kiyim madaniyati kirib kelgan paytida dastlab qabul qilinmagan. Odamlar shapka kiyganni kofir degan. Chunki kofirlar gina shapka kiyadi. O'zbek musulmon xalqi shapka kiysa, musulmon bo'lgan u. Uni uy solaman berishmagan unga. Nimaga shapka shunaqa bo'lgan? Kostyumshim shunaqa bo'lgan. Albatta uzun chakmon, maxsi kalish, boshda salla turilgan. Ne kadar acayip çıraylı bizde özümüzde medeni kiyimimiz bugün. Keyinçelik bu aralaşıp başka halklar bizning halklar ortada assimilyatsiyalashib ketgandan keyin şapkaning yoki kasimshimning yoki galustikning dini unsuri qolgani yok. O'sha ma'noda bizni o'zbek xalqimiz ichidagi masalalarda bunga kiysa bo'laveradi. Degandilar. Endi Misrda yoki boshqa joylarda kiyim, o'sha majusiylarning kiyimi deb e'tibor qilinayotgan bo'lsa, u masalalarda albatta Sheyx Muhiddin domla hafizahullohning gaplari e'tiborli qilinadi. Arab Shoh Rahimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustozlar bilan ishlayman. Ular bilan ko'p tortishadigan narsam ot go'shti. Ot go'shtini yeyishmaydi. Harom deb biladilar. Mumkin emas deb biladilar yeyishni. Yana biri biz Alloh desak ular mevla deyishadi. Yana biri tariqat deyishadi. Hatto uzun soqol qo'ygan insondan juma chiqishda so'radi, kimni tariqatidansan deb iltimos so'rar haqida tushuncha bersangiz Alloh rozi bo'lsin deb. Xo'p. 3-4 xil savol bor ekan. Ot go'shti to'g'risida Hanafiy mazhabi ruhligi nima? Masalan, makruh o'zi yoqimsiz narsa. Karohiyatli yoqimsiz narsa. Ot islom ummatining eng qimmatbaho ya'ni mulki hisoblangan. Bitta oti bor odam boy hisoblanadi, zakot beradi. Bitta otdan 1 dinor zakot berasiz. Ot shunaqa qimmatbaho narsa. Qimmatbaho narsani go'sh uchun uzilib qolyapti.
Demek qimmatbaho narsani faqat go'sht uchun so'yishlik albatta yoqimsiz narsa. Xuddi bu Mercedes'da hashak o't o'lan somon tashiganga o'xshagan gap bu. Mercedes'da shunaqa narsa tashisangiz makruh karohati bor, ya'ni yoqimsiz narsa, chiroyli ish emas. Shunga o'xshagan gapni gapirishgan. Yana ba'zi ulamolar aytadiki, o'zi otni go'shida o'sha insonni biroz eski kasallarni qo'zg'ashi mumkin bo'lgan quvvatli, ya'ni oqsillar bor. O'sha tomondan ham karohatini aytishadi. Xullas bu gap to'g'rirog'i bir nazariya xolos, vaqtga qarab, sharoitga qarab. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida Tabuk g'azotida menimcha ot go'shti yeyilgani bor va bu to'g'risida alohida gaplar bor. Lekin eshak go'shtining harom ekanligi bil ittifoq. U haqida tortishilmaydi. Eshakni ham xonakisini. Yovvoyi eshak bor, yovvoyi eshakni go'shtini yesa bo'laveradi. Ot go'shti to'g'risida turklarda bu masalada o'sha odat, ya'ni odatiy vaziyatga ko'ra ya'ni yeyilmay qolgan. Makruh degan gapni quvvatlab shunga xalq o'rganib qolgan. Lekin ularning ichida ham ot go'shtini yeyishlik bor. Lekin bu bir millatni yoqtirmay, tabiatan yoqtirmay yemayotgan narsasi shar'iy nuqtadan nazardan harom bo'lib qolmaydi. Bu masalada Hanafiylar keskin fikrga ega. Tortishmaslik kerak. Yemasa yemasin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu bilan o'tirganlarida dob degan bir narsani pishirib kelishdi. Dob bu o'zi kaltakesakka o'xshaydigan narsa. O'zi kaltakesak emas. O't yeydigan, o'txo'r narsa. U delikates deydi. Arablarni o'zida ham qimmatbaho narsa u. Juda kam topiladi, topsa qimmatbaho narsa. Ahyon-ahyonda yeyiladigan narsa. Shuni pishirib olib kelganda payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldiga qo'yilganda payg'ambar alayhissalom qo'llarini tortganlar. Yemaganlar. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu, "Ya Allohning rasuli, harommi bu?" deb so'ragan. Deganda, "Yo, harom emas. Bizni qavm buni yemaydi" deganlar. "Bizda yeyilmaydi, ya'ni tabiatan biz men yemayman" deganlar. Tabiatan yeyilmaydigan narsa-da endi u. Shundoq ekan, uni shar'an harom deyilmaydi. Ot go'shtini turklar tabiatan yemasligi mumkin, shar'an harom deyilmaydi. Shundoq ekan, tortishilmaslik kerak. Tortishmasdan har kim o'zini urfi shariatga muvofiq yo'nalishida harakat qilaverishi kerak. Biz Alloh deymiz. Bizda Xudo ham deyiladi. Parvardigor ham deyiladi. Turli nomlar bilan aytiladi. Barchasi Allohni iroda qilinadi. Eng ma'quli Alloh. Alloh zikrga ham ma'qul ma'noda o'tadi. Alloh ismi jalolasi eng yaxshi zikr uchun ba'zilar asmo, ya'ni ismi azam ham deyishgan. Alloh jalla ala jal, ya'ni ismi jalolani. Lekin mavlom desa, mavlom xo'jayinim o'zi. Mavlo xo'jayin deyiladi arab tilida ham. Yoki tangri deydi ba'zilar, tangrichilar bor. Tangrichilar tangri deganda ular inkor qilib, Alloh ismi jalolasini inkor qilib tangri deydi, bu mutlaqo joiz emas. Ya'ni musulmonga joiz emas, lekin Alloh taoloni tangri taolo desa va bu bilan Alloh taoloni qasd qilyapman desa joiz bo'laveradi. Buni anaqasi yo'q, ya'ni taqiqi yo'q. Undan tashqari bu mavzularda tortishish yaxshi emas, bunda ham kerak emas. Bittasi ikkinchisini inkor qilmayaptimi? Har kim o'zini afzaliyatiga amal qilaversin. Alloh zikrini eng aytish eng afzal. Allohu akbar deydi yoki subhanalloh deydi. Mana shunga o'xshagan narsalar. Demak, keyingisi tariqat masalasi. Tariqat masalasi
Türkiye milletini, Türkiye'de hilafattan keyin Müslüman kesimini, Müslüman cemaatlerini himayelenişliği için en makul strateji bugün. Yani hilafat yıkılgen, örneğin parlamenter sistemi kigen, Atatürk bu parlamenter sistemini başı bugün, parlamentte saylovlar, avazlar, CHP tashkil qilingan ve bir qancha muddat şu holatda ketgan. Ve o'sha paytlarda şu vaziyatni barqaror ushlash uchun Atatürk tarafdorlari va o'zi boshchiligida islomchi deb nom qo'yib musulmonlarga juda katta tazyiqlar o'tkazilgan. Kiyim masalasida, e'tiqod masalasida, ta'lim masalasida, ya'ni til masalalarida, adabiyot, she'riyat, qazo bir qancha masalalarda islomga muxolif qat'iy bosimlar bo'lgan. Shapka qonuni chiqqan, shapka kiyish, do'ppi kiyganni qamalgan. Hatto do'ppi kiyib yurgani uchun o'sha istiqlol mahkamasida javobgarlikka tortilib osilgan odamlar bor, do'ppi kiygani uchun. Mutlaq madrasalar, maktabalar berkitilgan. Musulmonlar mana shu vaziyatda ulamolar nima qilish kerak? Qanday qilib islom ummatiga islomni asrab qolishimiz kerak? Ana o'sha vaziyatda tariqatlar maydonga chiqqan. Islom ummatiga har doim boshiga muammo kelgan paytida tariqatlar muolaja uchun o'rtaga chiqqan. Doim tarixga qarang. Tariqatni o'sha tanqid qilib, tariqat adashgan, sufiylar adashgan deb 4 ta 5 ta noto'g'ri ish qilayotgan odamlarni misol keltirib tariqatga hujum qilayotganlar tarixni yaxshi bilmaydigan yoshlar shular. Ko'pchiligi bechora qurbonlar. Tarixda bu millatni joniga oro kelgan tariqatlar. Quddusi Sharifning ikkinchi fathi tariqat namoyandalari tomonidan bo'lgan. Salohiddin Ayyubiyning barcha askarlari tasavvuf ahllari bo'lgan, zokirlar bo'lgan. Barchalari Istanbulni fath qilgan Mahmud Muhammad Sultan Muhammad Fatih tasavvuf namoyandasi bo'lgan. Ustozi Shayx Oqshamsiddin tasavvuf pirlaridan bo'lgan. Shu avlodni, shu vaziyatni, muhitni yetishtirib bergan zotlar Sulaymon Shoh Yassaviy tariqatining namoyandalaridan bo'lgan. Ertug'rul Yassaviy tariqatining namoyandalaridan bo'lgan. Usmon, bular hammasi shu yo'nalishda tariqat namoyandalari bo'lgan. O'sha tariqat namoyandalari xilofat yiqilgan paytida, ya'ni yer ostiga kirishdi, ya'ni men majoziy ma'noda aytayapman. O'zlarini ko'rsatishmadi, yer osti faoliyatini, razvedka faoliyatini davom ettirishdi. Bizda hujra sistemasi deb aytsak tushunadi o'zbeklar, ularda shu sistema boshlangan. Tariqatlar odamlarni o'zlariga mansublariga vazifalar berishib. Endi nima qilamiz? Bu vaziyat qanday asrab qolamiz? Sekin asta-asta siyosatga ham aralashib o'zlarini shogirdlarini. Tariqat shayxi zikrda, namozda, tasbihda, da'vatda ko'rinaveradi. Lekin buning shogirdlari ta'lim olib, da'vo odami bo'lib, kelajak uchun, millat uchun xizmat qilaman deb parlamentga kirib, siyosatga aloqador bo'lib, asta-asta dinlarini himoya qilib, kelajak avlodga yetkazishgan. Ushlardan bittasi Said Nursiy rahimahulloh. Hozir nurchilar deymiz, bizda nurchilar deganda bu feto jamoasiga aloqador odamlarni nomlab yuborishyapti. Bu biroz noto'g'riroq, chunki feto jamoasi nurchilar o'zlarini Said Nursiyning talabalari deb taqdim qilsa-da, lekin Said Nursiyning xos talabalar bularni qabul qilmaydi. Bularni xizmat odamlari, ular xizmat odamlari. Ya'ni xizmat qilamiz degan jamoa edi bu Fathulloh Gulen jamoasi. Lekin Said Nursiyning jamoasi hozir Turkiyada rasman faoliyat yuritadi.
ular o'sha Said Nursi qoldirgan asarlarni o'qib, o'sha madrasadan o'sha jamoaga birlashib, keyingi avlodga dinni yetkazishlik uchun qo'ldan kelgan xizmatni qildi, qilib kelyapti. Hozir yana bir qancha jamoalar bor, Mahmud Afandi jamoasi bor, Sulaymonchilar jamoasi bor. Mahmud Afandi jamoasi manzilchilar ham deyishadi. Bir necha tariqatlar bor. Endi o'sha tariqatlar ichida Naqshbandiy tariqatining, Naqshbandiya tariqatining shayxlari ham bor. Bugungi kunda Turkiya iqtidoridagi odamlarning deyarli aksariyati Naqshbandiy tariqati yetishtirgan odamlar. Bu juda jiddiy gap bu. Bu jiddiy gapni men aytayapman, ya'ni buni ko'p joyda aytish xatarli deb qo'rqadi odamlar. Chunki tariqatlar xuddiki bekinib olib odamlarni siyosatga chiqarib, davlatni islomiylashtirib, xalifani qaytarar ekan degan keyingi o'rinlarda siz bilan bizga nisbatan tuhmat uyushtirishi mumkin bo'lgan lavozimul qovullar bor. Men aytamanki, yo'q, bu lavozimul qovullarga meni mutlaqo aloqam yo'q. Men qayerda, qaysi joyda, qaysi holatda bo'lishimdan qat'iy nazar musulmon holda hayotimni kechirib, musulmon holda dunyodan o'tish tashvishidagi odamman. Lekin haqiqatlarni bilib, o'rganib qo'yishligimiz sizni bizlarni har doim zirak ko'zlik, zirak aqlli inson bo'lishimizga xizmat qiladi. Musulmon odam zirak bo'lish kerak. Tariqatga tashlanayotgan xavorij jamoalar, xashaviy toifalarga bu raddiya sifatida buni aytayapman. Ha, ish qilayotgan odamlar tariqat odamlari. Musulmonlarga aksar manfaat yetkazayotgan odamlar tariqat odamlari. Musulmonlarni boshini birlashtirayotganlar tariqat odamlari. Bu ummatga bugungi kunda 90% xizmat qilayotgan odamlar, ha, xashaviylarga alam qilsa ham aytamiz, tariqat odamlari. Hizbiylar bu ummatga biror chop chek xizmat qilmagan. Hali ham xizmat qilmayapti. Bundan keyin ham shu turish bo'lsa xizmat qilmaydi ular. Ular bir joyga o'tirib olib ofis qilishni biladi va muammolarni uzoqdan turib olib maslahat berishni biladi. Muammo ustiga muammo ko'payib ketsa, ularni oyligi oshishligini biladi shu. Boshqa hech narsani bilmaydi ular. Hizbiylarning ahvoli shu. Birorta yechim qilganini ko'rmaysiz. Dunyoni hamma burchagiga borib hizbiylarning faoliyatini kuzating. Islom ummatiga yarim dona manfaat bermaydi bular. Bular islom ummatining namozi, ro'zasi, zakoti, iymon, aqida, e'tiqod, fiqh bunaqa masalalarda deyarli biror dona kitob yozmaydi. O'zbekcha hizb-i tahrirga aloqador shaxslarning namoz degan kitobi bormi? O'zbekiston misolida aytayin. Bormi? Yo'q, hozir yo'q. Bundan keyin ham bo'lmasa kerak. Chunki ular bunaqa dinga, shariatga xizmat qilaman degan da'vodagi odamlar emas. Ular dindan siyosiy maqsadlar yo'lida foydalanishlikni maqsad qilgan odamlar. Shuning uchun doim inqirozga uchrayveradi. Shuning uchun na ummatga foydasi tegmaydi va na o'zi bir zafarga erishmaydi. Tih vodiysida aylanib yuraveradi. Ertalab chiqib ketib, safar qilib, o kechgacha yuradi, bitta uxlab tursa yana kechaga joyda turaveradi. Hizbiylar shu. Yana kim bor? Xavorijlar. Xavorij desak xafa bo'lishyapti. Lekin o'zlarini ichidan ham o'zlarini xavorij deyotganlar bor. Eshit, nima qildi? Nima islom ummatiga nima manfaat berdi? Nima manfaat berdi? Rosa o'ylab ko'raylik, nima manfaat berdi ekan? Lekin nima zarar berdi deyay, to'xtamasdan sanayverasiz. Islom ummatini pachaqini chiqardi, islom ummatini yomon otlik qildi, islom ummatini qirilishiga sabab bo'ldi, islom ummatining yerlari vayron bo'lishiga sabab bo'ldi, islom ummatiga u qildi, islom ummatiga bu qildi.
yosh-yosh yigitlar chiqib haqiqat talab qilamiz, xilofat o'rnatdik biz degan da'vo bilan butun dunyoda islom ummatiga zarar yetkazishdi. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin ahli tariqatlarni dunyo bo'yicha ko'ring, nima ishlarni qilishyapti bular? O'zbekistonda mana O'zbekistonda ahli tariqat bo'lgan bitta odamning misoli. Alloh rahmat qilsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh. Naqshbandiya tariqatini namoyandalaridan pir edi u kishi. Qo'l olardilar. Qo'l olish ma'nosi qanaqa? Vazifa berardilar. Hamma shogirdlarga vazifa berardilar. Vazifa nima? Zikr, virt, kullik vazifa yuklardilar. Bu kishi islom ummati uchun nima xizmat qildi? Bütün boshli hizb jamoalari yig'ilib Hazratning bir kechalik qilgan xizmatini qila olmaydi. Shundoq ekan birodarlar, biz voqea hodisalarga real ko'z bilan qarashimiz kerak. Kim bu millatga, bu ummatga xizmat qilmoqchi bo'lsa, xizmat ahlining atrofida jamlanish kerak. Kim bu ummatga zarar bermoqchi bo'lsa, Alloh taolo unga o'zi kifoya qiladi. Lekin men zarar bermoqchiman desa, Shoshiyga o'xshagan, Burxoniddin Ziyovuddinga o'xshagan, har turli troll profil ochib olib, musulmonlarga ig'vo, bo'xtondan boshqa mutlaqo hech narsa bermayotgan odamlar atrofiga to'planadi. O'shalarni qo'llab-quvvatlaydi. O'shalariga mahliyo bo'lib o'tiraveradi va Allohning balosiga yo'liqadi. Yo'liqadi Allohning balosiga. Hayotda ko'rib kelyapmiz. Meni ham yoshim 40 dan o'tdi. Hayotimizda ko'rib kelyapmiz shu narsalarni. Ularning uchragan balosiga bir qancha tuppa tuzuk musulmon birodarlarimiz ham ya'ni balogardon bo'ladi. Shu zarar kunandalarga moyil bo'lganligi uchun. Chunki tuhmat ahliga qo'shilgan odam ikkita sabab minal ism gunohdan iktisob qiladi. Oysha onamiz radhiyallohu anhoni zinoda ayblagan kim edi? Oysha onamizni zinoda ayblagan jamoat kim edi? Munofiqlar edi. Ular iymoni yo'q. Biz ularni birodar, iymonli birodar demaymiz. Insoniy odamning farzandi deymiz-u, lekin ular kofir edi, munofiq edi. Ya'ni jahannamning eng asfalida edi ular. Shular Oysha onamizni zinoda ayblashdi. O'sha gap faras qiling, rahbar, islom ummatining peshvosi, vahiy qabul qilib turgan zotning oilalarini zinoda aybladi-ya munofiqlar. Bu gap bir ma'noda o'ta qabih, o'ta jinoyatkorona ish gap, lekin bir ma'noda o'ta jur'atkorona gap. Rahbarning oilasiga, imomning oilasiga tajovuz bu. Bu tajovuzda biroz insonning tabiatini qitig'laydigan unsur bor. O'sha unsur ba'zi iymonli odamlarga ham tegdi. Alloh taolo o'shalarga aytdi. Ikkita sabab minal ism dedi. Gunohdan ular ham nasiba oldi. Nasiba oldi ular ham. Demak, o'sha bugungi kunda ham tuhmat tarqatadigan Abdurrahim Shoshiylar munofiq deb e'tibor qilsangiz, o'sha gunohdan saqlana olasiz. Bizning maqsadimiz, biz buni keskin gapirayotganimizning tashvishi ham shundan iborat. Ularni o'sha munofiq deb e'tibor qilsangiz, tarqatayotgan ig'vo bo'xtonlaridan saqlanish uchun sizda imkoniyat tug'iladi. Siz iymonlisiz, xolissiz, haqiqatni istayapsiz, lekin bu iymon, bu xolislik, bu haqiqat izlash o'shnaqangi shoshiyga o'xshagan Burxoniddin Ziyovuddin kabi profil ochib olib, orqadan bunaqa ig'vo qilayotganlar orqali yechilmaydi. Ularga ergashsangiz, gunohning loyqasiga botasiz. Botasiz.
Ular. Shuning uchun ahli tariqatni orqasidan nima gap bo'lsa tarqatishadi. Nimaga? Ahli tariqat ish qilyapti axir. Ahli tariqat ish qilayotgani uchun ular tariqatni gapiradi. Hech ish qilmang, hech maydonda hech kim ko'rinmasin, bularning ishi tugaydi. Bular shuning uchun chiqqan odamlar. Ummatga hali aytganimizdek, mutlaqo manfaatli taqdimoti yo'q bularning. Turkiyani o'sha bugungi kunga yetib kelishligi zindan, podpolya deymiz, yer osti, ya'ni razvedka faoliyati bilan tariqatlar olib keldi. Turkiyada hozir ancha yaxshi orada o'sha dinga qattiq tazyiqlar, tillarini bir qanchasini olib tashlashgan arabchalarda. Hatto azonni turkchalashtirishgan, Tangri uludur deb chaqirtirgan. Tafsirni ham o'sha Al-Mali mufassirga tafsir qilishlikni buyurgan. U kishi keyin namozda o'qishlik qiyin bo'lsin deb tafsirni uzun kengaytirib tashaganlar. Lekin mana shu tariqat ahllari bugun ya'ni ko'p zafarga erishdi, ko'p yutuqlarga erishdi. O'zbekiston misolini ham ko'ring. Hazrat rahimahullohni bitta misolda ko'rsangiz, shaxs sifatida tariqatni ma'qullaydigan, o'zi ahli tariqat bo'lgan, qo'llarida bir qancha odamlar musulmon bo'lgan. Kitob yozish masalasida sadaqa-i joriya. Hatto yaqinda bu barakali insonning holati shuda. Afrikada Hazrat rahimahullohning nomlarida quduq, sadaqa-i joriya. Quduq bir chanqagan odamni qo'ying, bir chanqagan itni sug'argan fohisha jannatga kirgan. Sug'arishlikni bu bir ma'noda maqomining balandligi va ixlosning natijasi bu. Hazrat rahimahulloh dunyodan o'tib ketyaptilar, zikrlari to'xtamayapti. Nimaga? Ixloslari qolganligi uchun. Nimaga Hazrat rahimahullohni yomon ko'radi bular? Chunki Hazrat xizmat qilgan odam. Bu Shoshiyga o'xshagan, Burxoniddin Ziyovuddinga o'xshagan odamlarga xizmat qilgan odam kerak emas. Mana shu tariqat haqidagi tushunchalarning biroz siyosiy va biroz bugungi kundagi tahliliy tushunchalari. Xo'p. Qosimxo'ja Sulaymoniy degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Qiziq savol ekan, shuning uchun o'qib qo'yaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisiz? Ishlar bilan charchmasmi? Charchamayapsizmi ekan? Aka sizni shunchalik savollarga javob berishga haqqingiz bormi? Debdilar. Shunchalik savollarga javob berishga haqqim bormi? O qanchalik savolligiga bog'liq. Masalan, men bilmagan masalalarga javob berishga haqqim yo'q. Bilgan masalalarda savol berishga haqqim bor. Haq men o'zim tashkil qilib olgan masala emas u. Masalan, bilgan masalalarda berilgan savolga javob berishlik uchun haqqim bor. Bunda ham bir qancha kategoriyalar bor. Ya'ni men aqida masalasida o'qigan kitoblarim, tafsirdan, hadisdan, fiqhdan o'qigan, bilgan va muayyan aniq bo'lgan narsalarni ulamolarning gaplarini tarjima qilib aytishga haqqim bor. Bu ma'noda ijozatim ham bor, tazkiya ham ulamolar, ustozlar tomonidan bor. Bilmagan masalalarimizga aralashmaymiz. Endi shu joyda bitta narsani aytib ketayman. Avval bir suhbatda aytdimki, buni o'sha Abdurahim Shoshiylar, Burxoniddin Topchi, Ziyovuddin degan munofiq profillar montaj qilib tarqatishdi. Nima deyishdi? Men aytdimki, shariatni bilmagan odam, shariatni, arab tilini bilmagan odam haqida mavzuda aytdimki,
Arab tilini bilmeyen adam İslam'da targ'ib, tarhib, ota-onaga yaxshilik qilish, adolatli bo'lish, sodiq turish, ibodatlarni qilish, haromdan parhez qilish haqida gapiraveradi. Buni hech kim to'smaydi. Bunga arabchani o'rganib keyin gapir demaydi hech kim. Bu mavzu mavjud mavzu. Buni olib tashlashyapti gapimdan, chunki gapim xunuqroq chiqish kerak. Montajchilarning uslubi shu. Bu gapimni olib tashab, keyin davomida aytayapmanki, lekin aqidadagi ixtiloflar bor. Mana bu xolis, mana bu noxolis. Haq bilan nohaq o'rtasida, rojih bilan marjuh o'rtasidagi gaplar. Tafsirlar o'rtasidagi muoriz mavzular. Hadis bilan oyat, oyat bilan hadis o'rtasidagi tushunmovchiliklar. Buni yechish uchun, ijtihod masalalariga aralash uchun juda katta bilim talab qilinadi. Bu ancha muncha odamda emas, bu yer yuzida juda ko'p odamda yo'q bu. Endi hatto mana shu masalalarda Imom Shofiyining Um degan kitoblarida bir qancha matnlarni keltirganlar ijtihod sabablari yuzasidagi mavzuda. O'shandan sanadim men. Imom Shofiyining gaplarini sanagan joyimni Abrorni o'zi gap qilib kesib olishyapti-da. Mana dindan gapirish uchun shuncha ilm kerak ekan. Atrofdagi yoshlarni aldashyapti. Ularni ko'zini qo'rqitib Mana Abror deyapti. Shuncha narsani majburlab shuni o'qishing kerak, bo'lmasa kitob dindan gapirma deyapti. Ko'ryapsizlarmi buni monopoliya qilyapganini demoqchi. Vaholanki u gap Imom Shofiyining gaplari. Imom Shofiyiy unda ijtihod sabablarini sanaganlarida arab tilini sanaganlar. Arab tilini bilish kerak. Sarf, nahvni yaxshi o'zlashtirgan bo'lish kerak. Lug'atlarni yaxshi ajrata bilish kerak. Hatto she'rni bilish kerak degan Imom Shofiyiy. U Qur'onning ichida 15 ga yaqin ilm sanaganlar. Uning ichida nosih bor, mansux bor, om bor, xos bor, mutlaq bor, muqayyat bor, zikr bor, hazf bor, muqaddam bor, muakhar bor, makki oyatlar bor, madaniy oyatlar bor, ularning o'rinlari, majoz bor. İtnob bor, qasr bor, fasl bor, vasl bor. Men shunga o'xshagan bir qancha ilmlarni Imom Shofiyiy sanaganlar. Uni abror gapirdi deb odamlarning ko'zini qo'rqitishyapti. Ha, din shunaqa. Shu joyda yana ikkita jihat bor. Bitta jihat men dinga yengil amal qilishim kerak desa, bu gap mutlaq bor. Din oson din. Islom dini oson din. İslam dini oson degan gap İslomning hamma jabhasi oson degani emas. Mana shu joyda nozik nuqtani bekitibdi odamlar. Nozik nuqta nima? İslomning xos ilmga tegishli masalalari oson emas. Buni oson emasligi Qur'oni Karimda ham sobit, hadisi shariflarda ham sobit. Musa alayhi salatu vesselamning bir qancha safarlari bor. Lekin ilm safariga chiqqan safarda qiynalib ketdim deganlar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laqad laqina min safarina hadha nasaba degan. Biz mana bu safarda ilm safari Alloh taolodan so'rab Xizr alayhi salam bilan borib ko'rishib, u kishidan ta'lim olaman degan safarda laqad laqina min safarina hadha nasaba deganlar. Biz bu safarda juda qiyinchilikka duch keldik deganlar. Qiyin ilm yo'li. Jannatga kirmoqchiman, qiyin emas, oson yo'ldan bormoqchiman desa, 5 vaqt namozingizni o'qing, Ramazon ro'zangizni tuting, Alloh farz qilgan farzlarni amal qiling, haromdan saqlaning, halolni foydalaning, kasbingizni qiling. Birovning haqqiga tajovuz qilmang, yolg'on gapirmang, zulm qilmang. O'ting, inshaalloh shunga sodiq bo'lsangiz jannatga kirasiz. Bu yengil yo'l. Yo ham buna bu yo'lda oson ketaman, ham ulamolar 20 yillab o'qigan mavzusida ham gapirishga haqliman desangiz, unda hop, to'xtang deyshadi. Qayoqqa ketyapsiz deyshadi. U yo'l uchun alohida bilet bor unga. U biletni olmasdan turib bu VIP klassga kira olmaysiz. Ya'ni VIP klass deganda biroz noto'g'ri tushunmang, ya'ni Qur'ondan oyatni aytib tafsir ayta oladigan vaziyatga
siz davo qila olmaysiz. Qila olmaysiz. Hazrat rahimahullohning tafsirlarini kesib olyapti-da bir bola. O'zi uchun kerak bo'lgani uchun kesib olyapti. Tafsirni boshqa tomonini ko'rsangiz, o'ziga zararli gaplar ham bor. Xiyonat qilmaslik, sodiqlar bilan birga bo'lishlik, munofiqlardan o'zini ehtiyot qilishlik, fosiqlarga qo'shilmaslik kabi bir qancha oyat tafsirlar bor. Ularni qabul qilmayapti, fosiqlar bilan yuribdi. Xoinlar bilan yuribdi. O'shalarni qo'llab-quvvatlovi bilan harakat qilyapti-da, yana ahli tasavvufga, musulmonlarga, ahli ilmlarga qarshi hazratning tafsiridan foydalanyapman men, haqqim bor deyapti. Yo'q, haqqingiz yo'q. Shoshmang. Bu qiyin bu ish. Bu qiyin ish. Mana shuni qilaman desangiz, unda mana bu ishlarni amalga oshirishingiz kerak. Talab qilinadi bu. Imom Shofiiy qo'ygan bu shartlarni. Boshqa ulamolar ham qo'ygan. İmam Malik rahimahullah'tan kelib 100 min hadisini bilsem, fatva etsem boladı mı degende, ne diyebsen sen de geldiler. Bugünkü jargon bilen etken de kellen işleydi mi degende. 100 min hadisi bilip fatva eti boladı mı degende. 200 min degende yok degende. 300 min dese yok degende. 400 min degende belki degende. İmam Malik 400 min hadis bilmasdan turib fatvo aytgan odamni 400 mingga ruxsat berib 300 mingga yo'q deganlarida qiyinlashtirdilarmi dinni? Hozir Imom Malik hozir kelsalar u kishiga ham tashlanasizlarmi? O'sha trollar orqasiga bekinib olgan qo'shtirnoq ichidagi mujiklar. Ha, Imom Malik ham tashlanasizlar sizlar. Çünkü sizlerge, sizlerini yoklamayan her kim ateşken sizler için. Kıyın bu. Kıyın. İmam Buhari rahimahullah Buhara'ya gelip, dersini başlayanlar da Buhara'nın emiri saraya gelip, oğlumge ders verin, has degen. Yok degenler. Oğul gelip durup, Allah'a otursun degen de yok degenler. Halkın içinde oturan degenler. Nima geldi gende? Ben ilimmi deganlar, qiynalib olib keldim. Ben endi borib kimgadir ders vermeyeyim ben, kelib olsun menden deganlar. Qiynalsın uyam deganlar. Ha, ilim yo'li qiyin. Bitta ko'zini ochib olib hamma narsadan gapiraverishga haqqi bo'lib qolmaydi odamni. İmamlarning xatosini aytgan odamlar kesin 4 yil 5 yil o'qib imom bo'lsin. O'sha imomlarning xatosini to'ldirsin desam, shuni ham o'sha 3-4 ta trollar o'zlaricha aylantirishyapti. Bunga ba'zi xolis samimiy birodarlarimiz aldanib qolish ehtimoli borligi uchun aytib qo'yibman. Ya'ni aldanmayapti hozir, hamma bilib oldi trollarning kimligini. Lekin yoshlar bunaqa masalalarda sergakroq bo'ling. Bular aldayapti, yolg'onchi odamlar. Bu masalaning yuqoridagi masalaga aloqasi yo'q. Bugun 4 yil 5 yil o'qisangiz bir jamoaga kelib imom bo'la olasiz. Namozini o'qib berasiz, Qur'on o'qib berasiz, nikohini o'qiysiz, janozasini o'qiysiz. Bu qo'ldan keladigan narsa. O'sha imomni qila olmaydigan ishini o'tirib 4 yil o'qildingiz, 4 yildan keyin davom etasiz. 3 yil ishlaysiz, noyib bo'lib 7 yil bo'ldi. 3 yil imom bo'lib ishlaysiz. Qancha bo'ldi? 10 yil bo'ldi. 10 yilda keyin masalalarni sergak sergak gapira olasiz. Qiling shu ishni. Yig'ishtiring boshqa ishlarni. Shu ishni qiling desangiz hech kim yo'q. Hojiboy aytganingizga oyligidan gapirsa hammasi qochib ketadi. Kel imomlik qilsan desangiz hammasi qochib ketadi. Men avval aytardim, bu Amerikada yurgan bitta shilpildoq imomlarni baqirib sakovurardi. Amerikaga borib olgan o'zi. O'zbekistondagi imomlarni haqorat qilib o'radi. Bitta imomga uni bitta imomi bor xolos, Obidxon qoraka bo'ldi. Boshqa hamma adashgan unga Toshkentda. Andijonda Abdulla qoraka, Qo'qonda Muhammad Rajab qoraka. Alloh o'tganlarni rahmat qilsin. Bemorlarga shifo bersin, tiriklarni umrini uzoq qilsin. Hech qachon ular to'g'risida salbiy gap gapirmaganman, gapirmayman ham. Ular xizmatini o'zini yo'lida qildi. Lekin ularni orqasiga berkinib olib, boshqa imomlarni haqorat qilaverardi.
Kel bir gün 5 vaxt namazge. Azan ayeti beri hiç yok. Azanı bilesen sahabını. Desiz kemiydi. Kemiydi. Kemegen de ikindi. Mekle sen yaparım içkilerini. Deseyiz düşünmediğin adam yok. Kaçıp getirdik hemen. Bana şu mesele. Şu ben kaysa meseleye sorulduğa cevap veririz. Hemen dese şu. Bilgen okuyken bir cevap veremem. Bilmeyelim ki. Kaçınca turup da bilmeyenlerimiz. İmam Ebu Yusuf'tan soruşken. O kişi kazıyı kuzat bulgenler. Halifenin yanında oturgen. Halifenin yanında oturgen kişi. İslam ümmetinin halifesinin kazısı. Kazıyı kuzat. Bu kişiye soru verişken de ben bilmeyim ben de geldiler. Bir mesele de. Ye degen soru verirken adam. Bütte siz bilişiz gerek biliş için bütte oturup siz. Degen. Abu Yusuf aytganlar ki, ha, bilganim uchun o'tiribman, bilmaganimda o sizlar ham baland o'tirardim degan xalifalar ham balandda. Yana shunga o'xshagan rivoyat ya Abu Yusufga yoki Imom Abu Hanifaga nisbat beriladi. Agar bilmagan narsalarimni oyog'im tagiga qo'ysam, boshim ko'kka yetardi deganlar. Bilmagan narsamiz o'ho bu yotibdi. Hech narsa bilmaymiz o'zi, to'g'risi ham. Hech narsa bilmaymiz. Tirik jondan iboratmiz, atrofimizda ba'zi narsalarni ko'rib, bilib, aytib, o'rganib yuribmiz shuni. Lekin bilgan katta zotlarga tosh otishlikdan hayo qilamiz. Katta zotlarga, imomlarga, mujtahidlarga. Abu Hanifa adashgan, hadis unga yetib bormagan. Maturidiy adashgan, ash'arilar adashgan degan gapdan hayo qilish kerak musulmon odam. Hayo qilish kerak. Bilmaganimiz ko'p, bilganimizni inshaalloh savol-javobini qilib boryapmiz. Qancha bo'ldi? Biroz bir soat bo'lib qopti. Bir soat bo'lganda seziladigan bo'lib qopti bizga ham biroz charchoq bo'lyapti. Birodarlar, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi muhofaza qilsin. Dunyo va oxirat ishlarida qadamlarimizni sobit qilsin. O'zini roziligiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Dinga, shariatga, musulmonlarga, ummatga xizmat qilib o'tgan salaf solihlarimizdan to bugunimizga qadar xizmatda dinini, Allohning dinini xizmatida bo'lgan ulamolarimizni Haq subhanahu va taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ularni manzil makonlarini Firdavs a'loda, yuksak maqomlarda o'zi mukofotlasin. Bizlarni ham o'sha zotlarning zumrasiga o'zi dohil qilsin. Haq subhanahu va taoloning roziligini dunyoda qo'lga kiritib, oxiratda bu rozilik bilan tirilishimizni hammamizga o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi وبركاته